O'zining diagnostika markazi, statsionar va poliklinikasiga ega ko'p tarmoqli MDS servis klinikasi o'z faoliyatining 20 yilligini nishonlamoqda. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, MDS servis tibbiy holding kompaniyasi bo'lib, u ko'p tarmoqli Salusvita klinikasi filiali hisoblanadi. Ularda barcha turdagi tibbiy xizmatlar, xususan diagnostika, rentgen, ultratovush tekshiruvlari, laboratoriya, kardiologiya, kunduzgi statsionar, nevrologiya kabi xizmatlar taqdim etilib, turli jarrohlik operatsiyalari amalga oshirilmoqda. Tashxis qo'yish va davolash ishlari eng so'nggi turdagi tibbiy uskunalarda olib boriladi. Bularning barchasiga qo'shimcha sifatida muassasa Yaponiya davlatida ishlab chiqarilgan multiskanerli kompyuter tomografiyasi va rentgenologik uskunani ishga tushirdi. O'z faoliyati davomida ko'p tarmoqli MDS servis klinikasi mamlakatimizning millionlab fuqarolariga yordam ko'rsatdi. 20 yil ichida bizga 3 milliondan ortiq fuqaro murojaat qildi va ularga 50 milliondan ortiq xizmatlar ko'rsatildi. Xususan, lor, oshqozon va boshqa sohalarda 14 mingdan ziyod muvaffaqiyatli jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. MDS servis O'zbekistonda birinchilardan bo'lib MRT, kompyuter tomografiyasi, dopplerografiya, tibbiyotda 3D va 4D texnologiyalari, endoskopiya kabi tashxis va amaliyotlar tibbiyotini joriy qilgan. Klinikaning tez tibbiy yordam xizmati Toshkent shahri bilan chegaralanib qolmagan, balki respublikamizning eng olis hududlariga ham yetib boradi. Muassasaning tibbiy uskunalari doimiy ravishda yangilanib boriladi. Xususan, bu yil klinikaga zamonaviy, daqiqasiga 160 bo'lak tasvirni ko'rsatish imkoniga ega multiskanerli kompyuter tomografiyasi o'rnatildi. U yuqori ish qobiliyati bilan ajralib turadi va shifokorlarning bemorlarga tashxis qo'yish jarayonini anchagina osonlashtiradi. Bundan tashqari muassasada diagnostika laboratoriyasi imkoniyatlari kengaytirilib, lor shifokor uchun yangi ish o'rni yaratildi va Yaponiyaning Fuji firmasidan olib kelingan ikkita radiografik va rentgenologik uskunalar o'rnatildi. Kunutun xizmat ko'rsatadigan laboratoriya Shvetsariyaning Roche kompaniyasida ishlab chiqarilgan yuqori sifatli va zamonaviy uskunalar bilan jihozlandi. Bu texnologiya O'zbekistonda birinchi bo'lgan. Biokimyo tahlillar asbob uskunasi unumdorligi 1 soatda qariyb 1000 ta tahlil, immunologik tahlilda esa soatiga 170 tani amalga oshiradi. Ushbu tahlillarning xususiyati immunologiya tahlillarini immunokimyoviy luminesensiya usulini o'tkazishidadir. Ushbu usul immunologik tahlillar o'tkazishda eng yuqori sezilarli va sifatli hisoblanadi. Klinikada endoskopiya, shu jumladan diagnostika va davolash xizmati ham yo'lga qo'yilgan. Endoskop yordamida oshqozon va ichak yo'llari ko'zdan kechiriladi hamda zarurat tug'ilganda oshqozon yarasi, eroziya va boshqa patologik kasalliklar davolanadi. Eng asosiy amaliyot endoskopiya, ya'ni katta joyni kesmasdan kichik teshik orqali amaliyot o'tkazish. Bunday teshish orqali endoskopik optik asbob uskuna yordamida shifokor amaliyot o'tkazilayotgan joyni ko'rishi mumkin. Shu yo'l bilan bemor tomonidan qon yo'qotishi, shuningdek uni kasalxonada amaliyotdan keyin o'tkazadigan vaqti, albatta narkoz ta'siri ostidagi va amaliyot vaqti kamaytiriladi. Ushbu usuldan keng foydalanilmoqda, shu jumladan bizning klinikamizda 16 yildan beri. Tibbiyot muassasasida 4 ta ultratovush uskunasidan foydalanilmoqda. Ulardan biri elastografiya qilish imkoniyatiga ega bo'lib, sog'lom to'qimalarni kasallangan onkologik to'qimalardan ajrata oladi. Klinikada ichak yo'llarini to'liq tozalash va oshqozon ichak traktini manipulyatsiya yordamida davolovchi uskuna mavjud. Okulist, ya'ni ko'z shifokori xonasiga yangi uskuna o'rnatildi. Endilikda ko'rish qobiliyatini pult bilan boshqariladigan proyektor yordamida tekshirish mumkin. Klinikaning sifat ko'rsatkichi va rentabelligi undagi xodimlar malakasi hamda aholi uchun taqdim etilayotgan xizmat darajasini o'z ichiga oladi. 70 dan ortiq katta tajriba va bilimga ega shifokorlar jamoasi mamlakatimiz fuqarolari manfaati uchun 24 soat mehnat qilmoqda. MDS servis va Salusvita darajasidagi klinikalarning shakllanishi xorijning diagnostika va davolash darajasini O'zbekistonda qo'llash imkonini beradi. Mamlakatimiz aholisining davolanish uchun chet elga borishiga hojat qolmaydi. Ular sifatli tibbiy xizmat turlarini O'zbekiston hududida ham olishlari mumkin.